18 gektar maydonni egallagan 1500 ga yaqin tur va shakldagi o'simliklarni o'z ichiga olgan Bahor gullari bog'dorchilik markazi sizni go'zallik olamiga taklif etadi. Bog' hududiga kirishingiz bilan tropik olamga tushib qolganday bo'lasiz. Bonsai uslubida shakl berilgan Parviflora archasi antiqa va egzotik ko'rinishi bilan barchaning diqqatini tortadi. Shuningdek, sayyoramizdagi eng chiroyli va sara gullarning barcha namunalari ushbu mo'jaz bog'dan joy olgan. Hovli, korxona va tashkilotlar hududini obodonlashtirish uchun mohir landshaft dizaynerlar o'z xizmatlarini taklif etadi. Bahor gullari bog'dorchilik markazi har kuni soat 8:30 dan 19:00 ga qadar dam olish va bayram kunlari ham xaridorlar uchun xizmat ko'rsatadi. Ko'tara xarid uchun chegirmalar mavjud. Manzil: Yunusobod tumani, Promzona ko'chasi. Mo'ljal: Hasanboy qo'rg'oni, sobiq Shiribom zavodi. Murojaat uchun telefonlar: 90 kodi bilan 917 66 64, 95 kodi bilan